Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. MTV shouning navbatdagi soni qachon bizga taqdim etilar ekan deb bizni orziqib kutib turganlar. Mana MTV shouning navbatdagi soni yana siz bilan. Assalomu alaykum MTV show ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Biz sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Sizni oldingizga shoshamiz, yuguramiz, shu ko'rsatuvda chiqsak deb harakat qilamiz. Bizni nafaqat O'zbekistonda, balki o'zimizga yaqin bo'lgan qo'shni davlatlarda ham, mamlakatlarda ham ko'rishar ekan o't kerak. Qayerdan bildingiz? Kecha Turkmenistonga borsam, u ana MTV showdagi Jensbek Piyasku deb yugurib kelyapti. Muxlislar, avtobuslar qo'ydingiz. Shu muxlislardan biri bitta yoki ikkitasi so'ramadimi? Jenis kepti o'tkir qani demadimi? Yo'q, lekin o'tkir aka qani deb so'ramadi-da. Lekin siz borsangiz, Jensbek qani deb so'rashi aniq lekin. Rahmat sizga. Siz Jenisbek juda jahongashtasiz. Mabodo yulingiz gastrol safarlar bilan Xarkiv degan shaharga tushib qolsa, bir qarangchi, internetdagi ma'lumot to'g'rimi-kin? Xarkiv shahrida dunyodagi eng katta samovar aniqlanibdi. Bo'yi 1.80, 1.80 mana bizning bo'yimizdek. Mening 1.82, 80 ekan. Shu, sizning bo'yingizdek, meni bo'yimdek keladigan samovar ichiga 360 litr suv ketar ekan. Bu samovarni bir qaynatganda 2.5 ming kishiga bemalol choy yetkizsa bo'lar ekan. Voy. Shu ham samovar bo'ldi. Samovar bo'ldi u ya. Bizning O'zbekistonimizdagi eng kichkina choyxonada 500 litrli samovarlar turadi. Ana uni samovar desa bo'ladi. Bir damlaganda 10 mingta odamga bemalol yetadi. Mabodo borib ko'rib kelingchi samovar qandoq ekan shularni. Ha, mana bunaqami, bundan uzunarchigasimi? Ha, ko'rib kelamiz. Samovarda endi. Ishqilib, nima qilaylik? Ko'rsatuvni boshlaylikmi? Albatta, ko'rsatuvni allaqachon boshlash kerakda. Aziz yurtdoshlar, huzuringizda MTV shouning navbatdagi soni. Boshladik. MTV show. Yurtimizga mana bahor kirib kelganiga ancha-muncha vaqt bo'lib qoldi. Hamma ekin ekish bilan, daraxt ko'chatlar ekish bilan ovora. Jenisbek, bironta daraxt ekdingizmi, ekmadingizmi? Bu yilga hali ekkanim yo'q, o'tgan yil ekkandim. Ha, ko'kardimi? Hozircha kunlar sovuq bo'lgani uchun unchalik harakat qilmayapmiz. Ulgurasiz hali? Ulguraman hali. Ha, chunki fasllar kelajagi bo'lgan bahor endi kirib keldi yurtimizga, shuning uchun mani nazarimda ham shunaqa ulguramiz hali ekishga. Nima uchun ekinlardan, ya'ni daraxtlardan gap boshladim man? Dunyoda shunaqa daraxtlar borki, go'zalligiga, chiroyliligiga og'zingiz lang ochilib qoladi. Lekin uni aks bo'lishi ham mumkin. Dunyoda shunaqa zaharli daraxt bor ekanki, uni mevasidan bitta ichlagan odam o'sha zahoti til tortmay o'lishi mumkin ekan. Hatto shu daraxtni soyasida oftobdan saqlanish ham mumkin emas ekan. Sababi daraxtdan oqayotgan shira insonning ustiga tushsa, insonga juda qattiq zarar yetkazar ekan. Va bu daraxtning nomi Mansinella daraxti deb atalar ekan. Endi menda ham bitta yangilik bor, O'tkir aka. Ha, qani aytingchi. Mana shu bugundan boshlab Oloy bozor bilasizmi? O'zimizni. Ha, Oloy bozori. Oloy bozori. Bekatida, avtobus to'xtash bekatida bepul Wi-Fi interneti ishlashni boshlar ekan bugundan boshlab. Bugundan boshlab. Ha. Agar tahsinga loyiq bu. Agar ko'rsatuvdan keyin borib, shu joyga borib tomosha qilsangiz, odamlar yotib olgan ko'rpacha to'shaklari bilan. Hech kim avtobusga chiqmaydi. Yo'q, hech kim chiqmaydi. Avtobus kelib ketaveradi. Kelib ketaveradi. Hamma Wi-Fi da o'tiraveradi. Wi-Fi da o'tiraveradi. Mani nazarimda borib-borib yaqin kunlarda nafaqat Oloy bozoridagi bekatlarda, balkim shahrimizni har bitta bekatida ana shunday bepul Wi-Fi'lar ishga tushirilsa, siz ham, men ham, mana tomoshabinlarimiz ham kimda kim shaxsiy avtomobilini boshqarsa, o'tirishga hojat ham qolmasa kerak, sababi bekatga borib olib, avtobuslarni kutib, Wi-Fi'ga kirib olib o'tiraveramiz va shaharda tirbandlik ham men nazarimda sal kamaysa kerak. Albatta. Ha. Siz jahongashtligisiz, Jenisbek, dunyoni ko'p mamlakatlarga borasiz. Gavay orollarida bo'lganmisiz, bo'lmaganmisiz? Yo'q, Gavay orollarida bo'lmagan ekanman. O'tkab boraman desangiz, shu yaqin 3-4 yil ichida bir borib keling. Sababi 10-15 yildan keyin borishni agar mo'ljal qilsangiz, Gavay orollarini topolmay qolishingiz mumkin. Yo'q, nima sababi? Sababi har yili Gavay oroli 10 santimetrga Yaponiyaga qarab surilib borayotgan ekan. Oho. Tabiatni mo'jizasini qarang. Surilib borib, sekin-sekin Yaponiyaga qo'shni bo'lib qolar ekanda u. Yonma-yon bo'lib qolishadi shunday.
Yaponiyaga borsak, Gavayi orolga borsak ular. Albatta, viza ham shart bo'lmaydi. Shunday sakrab o'tib kelaverasiz. Endi O'tkir aka shu joyda Nigora xonimim bir yaxshi yangiliklarni olib kelgan ekan, eshitaylik. Biz MTV Show studiyasini markaziga biz uchun, tomoshabinlarimiz uchun, barchamiz uchun qiziqarli lavhalarni tayyorlab keladigan norasmiy muxbirimiz Nigora xonni qarsagilar ostida taklif qilmoqchimiz. Assalomu alaykum. Bugungi dasturga men sovchilar haqida gaplashmoqchi edim. Kimlar haqida? Sovchilar haqida. Sovchilar. Ha, sovchilar haqida. Yaxshi mavzu. Siz ayolingizni o'zingiz topganmisiz yoki sovchilar ota-onangiz topib berishganmi? Etmayman. Eta qoling endi, barchaga qiziq menimcha. Mana ayolim lotereyaga yutuqqa chiqqan. Aha. Jenis, baxt bu sizning uchun nima? Baxt bu baxt yaxshi xotin. Ana. Yaxshi xotin. Erkaklar uchun yaxshi xotin bu katta baxt. Oilaning katta yoshdagilari, buvilarimiz, amma xolalarimiz bizga turmush o'rtoq tanlashda yordam berishlariga o'rganib qolganmiz. Bu albatta normal holat. Endilikda sovchilar ham sovchilikka zamonaviy, yangicha yondashmoqda ekan. E'tiboringizni mana bu fotosuratga qaratmoqchi edim. Bu nikoh vakilligi. Ha. Bu nikoh vakilligi Toshkent shahrida joylashgan, bir necha yillardan beri o'z faoliyatini yuritib kelmoqda ekan. To'g'risini aytsam, men juda ham hayron bo'ldim. Bunday nikoh vakilliklariga murojaat etadiganlar soni kundan-kunga ortib bormoqda ekan. Bunday nikoh agentligi Samarqand shahrida ham bor ekan. Keyingi fotosuratga o'tkazishingizni so'rab qolaman. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu nikoh agentligi Samarqand shahrida joylashgan. Nigoraxon, shu xususda mana nikoh agentligi deb qo'yibdi. Kimdir endi buni firma qilib ochgan, bir tadbirkorlik yo'lida, to'g'rimi? Bizning millatimizda shu urf-odatlari bor. Onalarimiz, ayollarimiz ikkita bo'lib, uchta bo'lib xonadon-xonadon qiz bor xonadonni qidirib topib, o'zlariga kelin tanlashadi. O'g'illariga, farzandga kelin tanlashadi. Endi hozir o'g'il uylantiradigan bo'lsak, bu agentliklarga murojaat qilishingiz mumkin ekan. U yerda yoshini, o'qigan, o'qimagan, qaysi oiladan kelib chiqqanligini ham qidirib topishingiz mumkin ekan. Ha, deyiz. Tushunmadim, O'tkir aka. Bu anaqa bora-bora internet agentligi ham bo'lib ketsa kerak, ha, buni. Internet nikoh agentligi. Kelinni ham, kuyovni ham shu internet orqali qidirib topamiz, o'k kelajak. Bu kelajak bizga yetib kelib bo'ldi. Erinchoq sovchilar uchun maxsus sayt bor ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Sovchi? Ha, bu maxsus sayt orqali o'zingizga qiziq bo'lgan qiz haqida ma'lumot olishingiz mumkin ekan. Albatta, bu agentliklar paydo bo'lgani yaxshi. Agar kimgadir baxt ulashishga, baxtli bo'lishga yordam berayotgan bo'lsa, lekin bu agentliklar faqatgina pul maqsadida ochilgan bo'lsa, nima ham derdik, faqatgina insof tilab qolishdan boshqa ilojimiz yo'q. Men barchaga baxt tilab qolmoqchiman. Sovchi orqali bo'ladimi yoki o'zingiz sevib turmush qurasizmi? Baxtli bo'lishingizni tilab qolaman. Sog' bo'ling. Qarsak Nigoraxonga. Siz bugun MTV Show ko'rsatuviga bir baxt farishtasi sifatida kirib keldingiz. Albatta, biz ham MTV Show'ni hamma muxlislariga, yurtdoshlarimizga albatta shunday ulkan baxt tilaymiz va sizga minnatdorchilik bildiramiz Nigoraxon. Rahmat. Tashrifingiz uchun qiziqarli ma'lumotlar bilan bizni unda-munda bir yo'qlab turing. Rahmat kattakon. Qarsak Nigoraxonga. Hurmatli MTV Show muxlislari, bizni mana shu kechki oqshomda sizlarga taqdim etiladigan shouimizga xayrxoh bo'lgan, biz uchun qiziqarli ma'lumotlarni taqdim qilayotgan muxbirlarimiz ko'payib borayotgandan, hamnafaslarimiz ko'payib borayotgandan biz benihoya xursandmiz. Ishonasizmi, yo'qmi? Hozir barchangizni e'tiboringizga MTV Show'sining norasmiy muxbiri desak hozircha aniqroq bo'ladi. Shanghaydan, ya'ni Xitoy davlatidan siz bizga tayyorlangan alohida bir
reportaj bor. Ana shu maxsus reportajni ko'rish uchun e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. Nigina Rasulova, marhamat. Shanghai. Assalomu alaykum, hurmatli O'tkir aka va Jenisbek hamda Milliy telekanalning aziz muxlislari. Kuni kecha Shanghayning nufuzli oliygohlaridan biri bo'lgan Shanghai universitetida O'zbek xalqining buyuk shoiri, mutafakkiri va davlat arbobi Alisher Navoiy bobomizning haykali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda Toshkent shahar hokimligi, O'zbekiston badiiy akademiyasi vakillari, Shanghai shahridagi O'zbekiston vakolatxonasi xodimlari hamda diplomatik korpus vakillari ishtirok etishdi. Shu kunlarda O'zbekiston hamda Xitoy Xalq Respublikasi o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 25 yilligi nafaqat O'zbekistonda, balki Xitoyda ham keng nishonlanmoqda. Shu munosabat bilan ana shu haykalning o'rnatilishi ham O'zbekiston va Xitoy xalqlari o'rtasidagi do'stona va madaniy aloqalar tobora rivojlanib borayotganidan dalolat beradi. Mazkur reportaj Milliy telekanal uchun Nigina Rasulova tomonidan Shanghai shahridan maxsus tayyorlandi. Ana shunday qiziqarli ma'lumot uchun biz Nigina xonga kattakon minnatdorchilik bildiramiz. U Shanghaida bo'ladimi, dunyoni boshqa mamlakatlarda bo'ladimi? Sizdan ana shunday qiziqarli ma'lumotlar kutib qolamiz. Nigina Rasulova gapda chiroyli qarsagilar o'rtoqlar. Hayr. Jenis, siz xabaringiz bor, bugun studiyamizga, ya'ni MTV show ko'rsatuvimizga ajoyib bir san'atkorni taklif etganmiz. Bu san'atkor do'stimiz davralarga kirib kelsa o'yin, kulgi, laparlar, chiroyli qo'shiqlar albatta yangriydi. Xalqimizni sevimli san'atkorlardan biri, o'zbek estradasining yorqin yulduzlaridan biri, estrada xonandasi Adham Soliyev. Kutib olamiz. Adham Soliyev, muxlislarimizni, studiyamizda o'tirgan mehmonlarimizni, tomoshabinlarimizni ko'zlarida olov uchqunlarini ko'rdim. Sizni qanchalik muxlislar yaxshi ko'radi Adham? Rahmat akajon. Mana, choydan iching. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, rahmat o'tkirga. Charchab qolmadingizmi, zerikib qolmadingizmi? Sizlarni kutib charchamadim, lekin shu qachon bu milliy kanal meni chaqirar ekan mana shu MTV showga deb lekin kutib yurardim. Ana, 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 sir ochildi. Men Jenis bilan bahs boylashib qo'ydim. Adham Soliyev bizni kutyapti desam, yo'q, kutmayapti dedim. Jenisga bir ikki marta telefon ham qildim, telefonni ko'tarmadi, bitta qo'shiq aytib bermoqchi edim unga. Qarab qo'y. Kutaman. MTV showga chaqirmasang, yoraman, demoqchi edim. Lekin bu telefonni ko'tarmadi. Men sizga nima deyman, muxlislar o'zingizlar guvohsizlar. Adham, siz kirib kelishingiz bilan studiyamizga studiyada o'tirgan qizlarimizni, muxlislaringizni ko'zlarida men olov uchqunlarini ko'rdim. Adham Soliyev davralarga kelsa albatta bir o'yin, kulgi, laparlar, xursandchilik, xushchaqchaqlik darrov paydo bo'ladi. Lekin yoshligingizdagi rasmga qaraganda ancha jiddiysiz Adham. Yoshligidim, mashuni qilib. Endi o'tkir aka, yoshligimda juda jiddiy bo'lganman, san'atga kirib men jiddiy bo'lmay qoldim. Nega? Sababi san'atda masalan ijodda jiddiy bo'lish kerak ekan, lekin hayotda jiddiy bo'lish qiyin ekan san'atda. O'sha chunki san'at juda ham bir hamma havas qiladi, san'atkorlarga oson, bular davrani to'g'rida yuradi deydi, lekin san'at juda ham bir og'ir kasbligini ko'pchilik his qilmaydi. Shu og'ir joylarini, shu kulib alamli, g'amli joylarni kulib yengamizda endi boshqa nima qilamiz? Maskani kiyib oladida bunaqa qilib. Kuladigan. Hali ijod paytidagi yurak siqilishlari. O'sha maskadan sizda ham bor. Bor, bor, bor. Bunda ko'p maska. Maskasi ko'p mana. Bunda qarasangiz Xitoyga aylanib qoladi, bunda qarasangiz Qoraqalpoq farzandi bo'lib qoladi, maskasi ko'p. Lekin internetdagi xabarlarga qaraganda o'sha siz aytayotgan charchoqlar, ijod paytidagi siqilishlar, asab buzarliklar hammasini siz boshqacha yo'l bilan chiqarasiz deb tasavvur qilgandik. Mana qilib mana qozonni tepasida hali uydagi liboslarni kiyib olib, bir o'zingiz xotin bola chaqani ham aralashtirmasdan jaz-juz qilib o'tkir aka, endi bu mana shu holat umrim mobaynida bir marta, ikki marta bo'lganda shuncha rasmga olib qo'yganman. Bir marta qilgan ovqatingiz. Shu ham tegib olib ketgan. Ha, bu ham tayyor go'sht bu. Tayyor go'shtni qo'yasiz, pishadi.
Barbekyu. Ha. Tayyor go'shtni qanaqa qo'yasiz? Pishgan go'shtni qo'yasizmi? Yo'q, tayyor masalan, kesilgan, marinadga qilingan, marinadga qilingan, marinadlangan. Ha. Bizda hozir yurtimizda do'konlarimizda shunaqangi sharoitlar yildan yilga zo'r bo'lib boryapti. Go'shtni olib kelasiz. Alovni kimdir yoqib turadi, qo'yib berasiz ustiga, faqat bo'ldi, ovqat tayyor bo'ladi. Ovqat tayyor. Ovqat tayyor. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Lekin atxam bu mani nazarimda sizning xonadoningiz emas, bu o'rmon menimcha. Yo montajmi? Yo, bu o'rmon, to'g'ri aytdingiz. Qayerdagi o'rmon ekan? O'rmonga o'xshaydi mana. Jungli o'rmonlari. Jungli. To'g'ri aytyapti, bo'lishi mumkin. Atxam Solib junglidan chiqqatsa ishonmayman. Ijod tilmayan kelinglar atxam. Aka, ijodda endi ijod shunaqa narsaki, o'zingiz xohlagan paytingizda xohlagan ijodingiz bilan shug'ullanolmaysiz. Qandaydir fikrlar kelib qoladi. Masalan, mana shu Xumson tog'ida konsert berdik. Juda go'zal konsert bo'lgan. Mani nazarimda muxlislarimiz shunday qo'yib yuborishmasa kerak, bunday chiroyli konsertni orqasida tog', dekoratsiya ham shart emas, ha? Shu bahovo joyda. Shu konsertni kutilmaganda toqqa borganimizda, mana shu yerda bitta konsert bersak bo'lar ekan deb o'sha joydan tug'ilgan endi fikr. Endi albatta bu Sadulla Abdullayev degan bir rejissyor akamiz bor, shu odamdan shunaqa fikr chiqdi. Yo, nima uchun Atxam Soliyev? San'atkorlar ko'p. Yulduz san'atkorlar. Endi men jiddiy bo'lsam kerak-da, san'atkorlar ichida eng jiddiysi men bo'lsam. Bilmadim endi Sadulla aka nima uchun meni tanladi? Nima uchun tanladi, lekin bilmadim. Lekin go'zal darajada konsert bo'lgan. Buylam bormi shunaqa rejada? Endi hozir marsda konsert qo'ymoqchimiz tepada. Ha, yaxshi. Hozir endi tog'da qo'ydik, Durujba Istiqlol san'at saroyida qo'ydik. Endi qoniqmayapman. Endi u tog'da ham qoniqmayapman. Hozir endi ha, kosmosda qo'yish. Kosmosda. Men nazarimda shu odamlar kutmagan joyda. Muxlislar ham u yerda bilet sotish ham hali muammo emas. Yo, yo, yo. Raketa topolmayotgan bo'lsanglar kerak. Endi uni vaqt ko'rsatadi. Yo, o'zingiz shaxsiy mashinangiz. Mabodo agar men o'shanda joyda konsert berib qolsam, siz o'zingizni yo'qotib qo'ymang, tayyor turing, o'tkir aka. Atxam Soliyev mening nazarimda Marsga ham yugurib yetib olsa kerak, sababi sport bilan juda bir aktiv qatnashadi. Mana ham futbolchi, yugurish bo'yicha salkam jahon chempioni. Ha, Atxam, o'tkir aka, endi bu futbol shoudan, ha, bu futbol shoudan bu. Men bilan masalan futbolda qatnashgan san'atkorlar yaxshi biladi, kim qatnashgan bo'lsa. Mana hamma san'atkorlar atrofingizda. Ha, shu himoyada turaman, to'p o'tmaydi bizlarni komandamiz tomonga. Devorman deng, devor. Devor, devor. Jonli devor. Go'da ham bor endi. Siz endi hujumga qo'ysa o'xshamasa kerak. Yo, o'xshamaydi, hujumda o'xshamaydi. Siz san'atda hujumdasiz. Yo, unchalik. Sportda himoyadasiz. Endi qarang, Atxam Soliyev tog'da o'sha chiroyli kichkina bo'lsa ham, hajmi kichkina bo'lsa ham, sahnada eng yaqin dilga, ko'ngilga yaqin muxlislarni chorlab konsert berdi. Menda hozir bir fikr tug'ildi. Mana siz Qashqadaryoning farzandisiz, to'g'rimi? Qarindosh urug'lar bor, oshna og'aylar bor. Qashqadaryoning katta bir yaylovida konsert qo'ysa qanaqa bo'larkin? Endi o'tovlarni tikib qo'yib, mana bizdan boramiz jenis bilan. Hozir Afrosiyob qatnab turibdi. Surxondaryoda tug'ilganman. Ha. Qashqadaryoda katta bo'lganman. Xo'p. Surxondaryo ham menga begona emas, Qashqadaryo ham menga begona emas. Albatta, voha. Hammasi o'zim, o'rtalarim, og'aynilarim. Men o'zim hozir shu qayerda yursam o'ylab yuraman-da, shu nima qilsam bo'larkin? Bir kuni Surxondaryoga o'tganimizda Boysunda eng baland tog'lar bor-da. Ha, ko'rganman. Aytib bo'lmaydi, masalan, ertaga o'sha tog'nichi eng tepasiga chiqib, eng tepasida tashang zo'r klip bo'ladi. Yaxshi fikram, ancha qimmat turadi lekin. Bo'ldi, bo'ldi. Lekin o'tgan kanlardan tog'larni aytayotdingiz. Ha, xudo xolasa, masalan, klipmi u yerda? Yo, endi bilmayapman, hali fikr tug'ilgan yo'q. Shuni aytyapman, Atxam. Mabodo fikr tug'ilsa, Surxondaryoda, Qashqadaryoda go'zal joylar juda ko'p. Respublikamizda ko'p go'zal joylar. Lekin alohida bir e'tirofga, bir mosali ta'rifga bir so'z topolmaysiz bu tog'larni ko'rib, u sharsharalarni. Shuni oldida muxlislar yig'ib, mana tog'da Toshkent viloyatida qilgan konsertga o'xshab, o'tdan bir uyushtirsa bo'ladi mana. Xudo xolasa qilamiz, qilamiz aka. Go'zal konsert bo'ladi lekin. Qashqadaryo, Surxondaryo deb aytganingizga anov qo'shiq esimga tushib ketdi-da, Laylo. Anov Atxam aka, masalan, hamma qizlarning ismida ashulay chiqqansiz. Buning sababi nima? Uni o'zingiz buyurtma qilasizmi yoki birinchi muhabbatlaringizning ismiga? Ha.
Jensbek endi men bu savolingizga mana mani ekam degan qo'shingiz. Bu savolga men to'g'risini aytishim kerakmi yoki artistlik qilishim kerak? Artistlik qilishim kerakmi? Qaysi biri? Shuni ham aytdingda. To'g'risini ayting, to'g'risini. To'g'risini aytaymi? To'g'risini. MTV shouda faqat to'g'risini aytish kerak. Men mana shu san'at tufayli mana shu san'atkor bo'lib, men masalan Xudoga shukr qilaman. Shu dunyoni yarimini aylanib chiqqanman. Dunyoni yarimini. Lekin bizlarni o'zimizni o'zbek qizlardek qiz hech qayerda yo'q. Bularni men Xudo xolasa birorta ism qolmaydi. Hammasini bir tomondan aytib kelaman. Oxirgacha aytaman Xudo xolasa. Iboda, hayoda, hamma narsada bizlarni o'zbek qizlarni oldiga tushadigan birorta millat qiz yo'q. Men millatlar yomonlamoqchi emasman, lekin bizlarni o'zbekni qizlari endi baribir yaxshi. Demak, yana kutamizda qizlar o'zbek. Anovi alfabet bilan ketyapti hozir. Muxlislarimiz sizga ekran orqali selfi savol yo'llashgan ekan, birgalikda ko'raylik va javob berasiz shunga. Marhamat. Selfi savol. Assalomu alaykum Adham aka. Eshitishimizcha Rossiya gastrol safarlariga borganingizda rossiyalik xonanda Valeriy Meladze bilan do'stlashib qolgan ekansiz. Bu yilgi konsert dasturingizda u bilan duet etish niyatingiz bor ekan. Shu rostmi? Valeriy Meladze bilan ko'rishganmiz. Yo'q, mening nazarimda Valeriy Meladze kelib Adham Soliy bilan ko'rishgan bo'lsa kerak. Buni ham to'g'risini aytish kerakmi? To'g'risini ayting. Chunki men Valeriy Meladzeni taniyman-da. Bu so'rab oladi lekin. Valeriy Meladzeni tanisangiz, endi Moskvada Zokir aka bilan birga yuribmiz. Zokirjon ochildi bilan. Keyin Zokir aka aytdiki, shu Kremlda bitta rasmga uchaylik dedi. Kremlda bitta rasmga uchaylik dedi. Borsak Kreml remont bo'layotgan ekan. Hop. Keyin aytdim, remont bo'layotgan ekan Zokir aka aytsam, remont bo'lsa ham bitta uchaylik shu dedi. Istalik bo'lib qolsin dedi. Bor to'xtadik mashin bilan, Kremlga tushdik. Kremlga tushdik, bizlar shu borishimiz bilan bizlarni muxlislar Kremlda o'rab oldida. O'zbekistonliklar. Bizlarni yonimizdan o'sha Meladze degan sizni og'ayningiz o'tib ketyapti-da, ahramas bilan. Uni oldida hech kim yo'q-da. Keyin aytdim, Zokir aka dedim, ha dedi. Aytdim, shu Meladzelar zo'rman deydi, bizlarni oldimizda hech kim emas ekan bu qarang. Zo'r bo'lganda muxlis bo'lardi atrofida. Adham, do'stlaringiz ko'p. Nafaqat O'zbekistonda, balki chet davlatlarda ham do'stlaringiz bor. Mana shu Toshkentda eng yaqin do'stlaringizdan kimni ayta olasiz? Endi aka, hozir do'stim mana juda ham ko'p. Bunisini aytsam, bunisi xafa bo'ladi, bunisini aytsam, bunisi xafa bo'ladi. Yo, bittasini ayting-chi, hozir kimga biz qo'ng'iroq qilib chiqa olamiz? Nimaga qo'ng'iroq qilasiz? Siz telefon qilsangiz, qo'ng'iroq qilsangiz, sizni qo'ng'irog'ingizni bunday qarab yana Adham quvvatdi demaydiganini aytingchi bittasini. Men o'zim qo'ng'iroq qilishim kerak. Ha, albatta. Men qilamidim siz do'stlaringizga qo'ng'iroq. Mani qo'ng'iroq qiladigan o'zim do'stlarim bor. Kimga qilishimiz mumkin? Siz qo'ng'iroq qilsangizchi, men nomer bersam sizga. Yo, siznikini ko'taradi-da, meni kim tanimasa olmasligi mumkin. Kimga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin? Yulduzlar, men bir qilib ko'ray, hali ko'tarmay qolsa. Kim o'zi, kimligini aytavering. San'atkormi? San'atkor bo'lsinmi? San'atkor yulduzlardan. Biz taniydigan odamga qo'ng'iroq qiling. Zokir aka telefon qilaman. Qiling. Ha, qiling. Zokir Ochildiyev, qiziqchi. Ha. Faqat baland ovozga qo'yasiz, biz ham eshitaylik va Adham, men sizga so'zlar ko'rsataman, shu so'zlarni qo'shib gaplashasiz Zokir bilan. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zokirjon Jo'raqulovich. Eshitaman. Adhamman. Ye, hay, jon bo'y yaxshimisiz, kayfiyatlar yaxshimi, sog'lig'ingiz yaxshimi, chaqchaqmasda. DVD. Nima? DVD bormi, DVD? DVD. Uyda bor, uyda. Shularni qo'shib gaplashing. Menga qarang, DVD bo'lsa agar, ozgina uxlashingiz kerak-da. Nima deysiz? Agar DVD bo'lsa sizda gaz chiqibdi, gaz chiqiladi-da, uxlashingiz kerak ozgina, gaz chiqib qolishi mumkin.
gazı keseyim, ben haliki gaz uçakçılarım hama asıcıydı. Benim oralı tekşire tutup gidiyorum, ben devirdim. Atilla, Atilla kim Atilla? Tanıyorsun mu Atilla'nı? Atilla lakablı bir dostumuz var, numada gap yolda çıkan. O şu Atilla Leyla'ya üylengendir işte, şu rast mı, yalgan mı? Atilla haliki bizim onanın lakabını Leyla'da koyduğuna işler çakırıyordu haliki. Atilla Leyla bilan turmuş qurganakan, ertasi kuni Leyla'nın otasi ketmon bilan kelib Atilla'nın kallasiga uribdi. O qurganligi nima bu haqiqat bordi, Leyla sizni tashlab ketdi, bunga tegmadi, shunga ketmon bilan urganmiz, to'g'ri. Keyin milisaga borgandan keyin nima uchun uruding kallasiga, Atilla'nın kallasiga esa qornim ochidi deganmish. Ya, qorning och bo'lsa, nima uchun buni kallasiga urding? Qorningni to'yg'asang bo'lmaydimi? Desa, men to'g'ri basseyndan kelib chiqib, basseyndan chiqib keluvdim. O'sha uchun vaqt bo'lmadi ovqatlanishga debdi-da. Zokir aka, mana telefonni beraman o'sha Atillaning og'aynisiga. Ha, assalomu alaykum. Zokir aka, yaxshimisiz? Men O'tkir Muhammad Xo'jayev va biz sizni Adham Soliyev, Jenisbek Piyoz bilan birgalikda MTV show ko'rsatuvidan bezovta qildik. Adham Soliyev odam bilan gaplashdim ha, Adham Soliyev o'zi ko'rsatuvda faqat odobli gaplashadi, hayotda munchalik gaplashmaydi, bilamiz uni. Hammaga bizni nomimizga salom aytib qo'yasiz. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Hurmatli aziz tomoshabinlar, aziz MTV shousining muxlislari, Adham Soliyevni biz ortiqcha ushlab tura olmaymiz, sababini aytaman. Bugun Adham Soliyev samolyot bilan Yevropa davlatlaridan biriga uchib ketyapti. U yerdagi yurtdoshlarimiz yaqinlashib kelayotgan Navro'z bayramini nishonlashar ekan va bizni san'atkorlarimizni o'sha yerga taklif qilishgan. U yoqqa ketishdan oldin Adhamjonni biz sahnamizga, MTV shousining sahnasiga taklif etsak va sizning ijroingizda bitta qo'shiq eshitsak. Agar yo'q demasiz. Bor. Qo'shiq bor. Bor. Qo'shiqligini bilamiz. Xohish bormi yo'qmi? Xohish ham bor, qo'shiq ham bor. Unda Jenisbek Piyoz ham bor. Adham aka, men tushunmadim. Agar bugun ketsangiz, tug'ilgan kuningizni Yevropada kutib olasizmi? Ha, tug'ilgan kunimni Yevropada kutib olaman. Ha, darvoqa. 2 kundan keyinmi? Qachon tug'ilgan kuningiz? 18-mart. Ana. Biz Adham Soliyevni barcha muxlislar nomidan muborakbod etamiz va sizga uzoq umr, sihat salomatlik tilaymiz. Oilangizga bosh bo'ling va bizning muxlislarimizni, o'zingizni qo'shiq shinavandalarini chiroyli qo'shiqlar bilan hamisha xursand qiling. Men ham gapirsam bo'ladimi? Yo'q. MTV show ko'rsatuvining ayting, dardingiz bo'lsa aytib qoling. Hazillashdim. Milliy kanalga omad tilayman. Sog' bo'ling. Chaqirgani uchun rahmat, avvalambor. Haqiqatan mana bugun biz o'sha Yevropa davlatiga uchib ketyapmiz. Mana shu Navruz bayramimizni o'sha Yevropadagi o'zbeklarimiz bilan birgalikda kutib olish uchun men nima uchun bu narsani aytayapman? Sababi bizlarni yurtimiz tinchda, yurt tinch yurtga qo'shiq, sozandalar ham hammasi yoqadi-da. Bayram yoqadi. O'sha bizlarni yurtimizni o'sha tinchligi, farovonligi bu. Masalan, bizlar borib o'sha o'zimizni yurtimizda shuncha go'zal bayramlar Navruz juda ham zo'r nishonlanadi-da, chet elda yashaydigan o'zbeklarimiz ham shu bayramlardan bahramand bo'lish uchun biz o'zbeklar bilan ko'rishib, sizlar savollarga yetkazib qo'yamiz. Bo'lmasa bitta jonli ijroda qo'shib albatta. MTV show ko'rsatuvining bugungi soni o'z nihoyasiga yetib borar ekan, biz barcha muxlislarimizga qimmatli vaqtlarini ayamasdan biz bilan birga bo'lganliklari uchun minnatdorchilik bildiramiz va Jenisbek, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xudo xolasa yaxshi kunlarda MTV'de yangi sonlarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar. Adham Soliyevni esa sahnamizga taklif etamiz. Adham Soliyev.
Qashqadaryodan Surxondaryoga kelin bo'lib ketar bo'lding Laylo. Parvo ham qilmay menday gadoga kimni baxtli etar bo'lding Laylo. Toyxonadan qaytdim men, mayxonadan qaytgunicha shu qo'shiqni aytdim men, Laylo. Eh odamlar, odamlar, sizga qo'shiq kuyladim, baxshilar termasidan os-os qo'shiq kuyladim, Laylo. Eh Qashqadaryodan Surxondaryoga kelin bo'lib ketar bo'lding Laylo. Parvo ham qilmay manday gadoga kimni baxtli etar bo'lding Laylo. Laylo.